Toshkentdagi Bunyodkor stadionida. Hozir esa ko'ramiz, jonli devor o'rnatildi. U yerda Hamdamov bor, biznikilardan orqaroqda esa Islom To'xtaxo'jayevni ko'rmoqdamiz. Hamdamov ketdi. Masharipov o'tib ketdi, Odil Ahmedovga qoldirdi. Ahmedovning zarbasida jonli devorga o'tdi. Qatarga golni bekor yetkazmadim. O'shanga o'xshash zarba, o'shanga o'xshash gol. Uchrashuvning 15-chi daqiqasida hisob ochildi. Hozir Jalol o'tib ketdi, pauzaga e'tibor qiling. Bu nima chalg'itish? Chalg'itish deganda tezkorlik aslida kuzatiladi. To'g'risi mana shu fikr mendan ham o'tgan. Chindan ham qo'l bilan o'ynalgani yo'q. Trajektoriya mana shunday bo'lib qoldi. 1 daqiqa qo'shib berildi birinchi taymga. Islom To'xtaxo'jayev to'pni qaytardi, keyin esa Sanjar Qodirqulov yana ham uzoqlashtirishga harakat qildi. Taymning oxirini Singapur bosimda o'tkazishga harakat qilyapti, urinmoqda, lekin juda katta bosim deb aytmagan bo'lardim. Endi mezbon jamoa barib oldinga qarab yurishga intiladi, lekin afsus, afsus, birinchi taym yakunida Ehson Fandi hisobda xotirjamlikning bir ko'rinishi. Ha, bu yerda pozitsiyani qo'ldan boy berdi. Eldoraga endi aytayotgandim, juda katta bosim yo'q bizda deb aytayotgandim. Bu jihatga ham e'tibor qaratib bo'lishgan. Ikkinchi taymda bu holat bartaraf etilsa kerak, faqatgina birgina jihat qay tarzda. Rustam Ashurmatov yangi hujumni boshlamoqda. Jaloliddin Masharipov to'pni qiyinchilik bo'lsa-da qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldi. Farrux top jarima maydonchasiga yetkazib berildi. Mana Eldorning holati va gol! Mana birgina vaziyat amalga oshirildi. Aynan mana shu holatning o'zida Singapurlik bir narsani aytib o'tgan bo'lardim. Terma jamoamiz yana gol urishiga men shubha qilmagandim. Ammo bitta qo'pol xato natijasida ochkoni qo'ldan boy berishimiz bu boshqa masala. Terma jamoamiz hujum chizig'ida oldiga kiritgan holda turnir jadvalida peshqadam bo'lishga muvaffaq bo'lamiz. Va qolaversa Saudiya bilan Falastin o'rtasida kechayotgan uchrashuv natijasi ham anchagina muhim bo'lib qoladi. Eldor o'ng tomonda. Aliboyev sekinlashdi, atrofga qarab oldi. Bu yerda yordamga yetib kelyapti Aliboyev, yo'nalish ochib oldi. O'ynatish qo'rqonat yo'q. Yo'q. Ur, ur. Bo'ldi, bu nuqta endi. Bo'lakan, nimani? Ajoyib qattiq harakat, o'ylangan kombinatsiya va bu yerda Aliboyevning sayi harakati Aliboyevga ahamiyat bering, juda ham to'g'ri o'yladi, juda ham bir lahza pauza ushladi va bilasiz, Sardor Mirzayev yetib kelgani ham foyda bo'ldi. Mirzayev chap tomondan hujumga qo'shilyaptimi? Chalg'itdi, qarang, Aliboyev turib turgan o'yinchilar Mirzayevga qarab yurishni boshladi, Aliboyev esa o'rtadagi bo'shliqdan foydalanib